Assalomu alaykum. Munosabat telekanali shousi ishtirokchilari. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanidan Hayrat Hasanovman. Hamma mana bitta yig'ilganlar bir video lavha olib kelgandim. Agar rejissyorlardan iltimos, agar qo'yish iloji bo'lsa, shuni qo'ysak, keyin fikrimizni davom ettirsak yaxshiroq bo'lardi. Tushuntirish osonroq bo'larmidi deyman. Munosabat teleshousida bundan biror oy, ikki oycha oldin ishtirok etdim. Bir masala chiqdi. Stadion masalasi. Mana Farg'ona viloyati Yaypan shahrida mana bunaqa stadion tashlandiq holga tushib qoldi. Lekin bu juda ham shonli bir tarixga ega bo'lgan joy. Bu yerda hattoki o'sha Lobanovskiyni, Dinamo Kiyevi, o'sha hozirgi bugungi kunda Liga chempionovni yutgandan keyin kelib o'ynagan Paxtakor, bir Rossiya, O'zbekistonning nomdor jamoalari kelib o'ynagan. O'zimizda Olimjon Akbarov degan jamoamiz bo'lgan. Bir endi bugungi kunda bolalarimiz mana shunaqa joyda juda ham qiynalyapti-da, hozir ko'rib turganingizlar. Mana shu yerda bolalar futbol maktabini ochish niyatim bor. Hokimiyatimizga taklif chiqaryapmiz. Hokimiyatimiz zaxira balansiga olgan. 2 yildan beri bet zaxira balansida turibdi. Tuman hokimiyatini. Ularga taklif chiqaryapman. Mana o'z mablag'larimni evaziga kerak bo'lsa kredit ham olmayman. Davlatdan bir balki qachondir yordam berarman balki agar bir xudoni bir nimasi nima deydi? Omadim kelib birorta bolalarni tarbiya qilib qolsak betdan chempionlar chiqsa mana ko'plab tadbirkorlarimiz bor. Mana bax palto tikaman dedi. Bax bir narsalar. Agar birorta chempion chiqsa bizdan masalan, mana Neymarga o'xshagan odam. O'shanaqa kostyumni kiyib yursa, hamma o'sha kostyumni kiyishi mumkin. Chunki u chempion, u eng omadli odam bo'ladi. Endi mana mashin mutasaddilarga, xususiylashtirish bo'limidagilarga nima maslahat berasizlar menga? Mana zaxira balansida 2 yildan beri hokimiyatga hozir mana prezidentimiz 3 iyun kuni qaror chiqardilar jismoniy tarbiya va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlarini to'g'risida 3 iyul kuni. Mana kuni kecha 10 avgust kuni nufuzli xalqaro musobaqalar yuksak natijalarga erishgan O'zbekiston sportchilarini jamoat va sport ishlari keng jalb etish ham sportchilarni va ularning trenerlarini rag'batlantirish to'g'risida qarorlar chiqardi. Shunga oid endi men o'zimni agar tanisalaring, bir tanimasalaring, o'zim ja endi mashhur futbolchi emasman, Odil Ahmedovga o'xshagan yoki bir Ignatiy Nesterovga o'xshagan, mana shu qishloqdan, mana shu stadiondan chiqdim. Lekin viloyatimizda Neftchi jamoasigacha yetib bordim. O'sha yerda medallar oldik endi. Nufuzli O'zbekistonimizni bir 2-chi, 3-chi hattoki chempion bo'lgan vaqtlarimiz ham Nasafga bordim, mana xalqaro o'yinlarda ishtirok etdim. Chempionmasmiz xalqaro o'yinlarda, lekin ishtirok etdim xalqaro maydonlarda. Sborniy O'zbekiston bilan bir nufuzli musobaqalar ishtirokchisi bo'ldim. O'shani ko'rdim, tirikdan tirik guvohi bo'ldim shu jarayonlarda endi shu tumandan chiqib. Endi mana undan tashqari mana 2 diplomim hozir mana jismoniy tarbiya va madaniyat fakultetini bitirdim, universitetni. Mana iqtisodiyot bo'limini mana 2 oy oldin diplom oldim, bitirib 2-chi mutaxassislik bo'yicha. O'zimni mablag'larimni evaziga o'zimni yana biznes rejalarim borda endi. O'sha yerdan yetkazib berib bir yaxshi homiylar ham bor. Hozir mana o'sha munosabat telekanaliga rahmat. Shularga murojaat qilgandim, taklif qilishdi, keldim. Judayam ko'plab odamlar qo'llab-quvvatlayapti. Bir hozir men bilan bir 10-15 ta bolalar ham kelmoqchi edi yoshlar. Aka, bizni ham olib keting. Dedim, dadangdan nima deb javob beraman bir narsa bo'lsa. Men bilan mana ustozlarim keldi bog'da. O'sha yerda oldin direktor bo'lgan odamlar, mana shu yoshligimizda ustozimiz, o'sha yerda futbolchi bo'lgan, sportchi bo'lgan odamlar. Hokimiyatga taklif kirgizsak, hokimiyat aytadi, "Yo'q, biz boshqa masalaga, biz boshqa narsa qurmoqchimiz" deydi. Mana hozir o'qish ketyapti. Bolalar tarbiyasi. Yana bitta narsani eslatmoqchiman. Yo'q, sportni rivojlantirish bizni mamlakatimizda eng ustuvor yo'nalish. Bu stadionni buzib tashlab boshqa narsa qurmoqchi. Qurmoqchi.
tayyor stadion. Bozor bozor qilamiz deb. Bozorimiz ham bor, aytpanda. Masalan, yangi qurildi, bo'shda agar. Prosta hozir video nimamizni qo'ymadi. Endida Farg'ona viloyatimiz, Farg'ona viloyatimiz. Kuni kecha prezidentimiz ochiq selektorida hokimlar, barchanaqa hokimiyat ishchilari, tuman hokimlari ana shu nima doirasida bo'lganda aytayaptiki, ta'kidlab o'tdi. Farg'ona viloyati bolalar jinoyati bo'yicha yetakchi o'rinda ekanmiz. Yana bolalarni o'z joniga qasd qilish bo'yicha ham yetakchi o'rinda ekanmiz. A Farg'ona viloyati shunchalik zich, shunchalik ko'p aholi joylashgan joy, bolalar sporti bo'yicha yetakchi o'rinda bo'lsak, boshqa narsalar o'rinda yetakchi bo'lsak bo'lmaydimi? Hozir mana shu yerda 2 yildan beri na qorovul bor, na u, masalan, jinoyat markazi ham deyish mumkin, chunki nazorat yo'q edi bu stadionda. Katta rahmat. Shunga bir o'zlaringiz munosabatlaringizni bildirsalaring yoki bir amaliy qandaydir. Bu yigitimiz ham ikkinchi marta murojaat qilishi, biz ham shu ijtimoiy tarmoqlarda o'tgan gal bu yigit o'zim milliard pullarimni sarf qilaman dedi, sportchiman dedi. O'nlab ishchi o'rnini yarataman dedi. Maqsadim yurtimga xizmat qilish. Bo'lmasa pulini umrini oxirigacha yeb yotsa ham bo'lar ekan. Keyin men o'yladimki, qandaydir munosabat bo'lar. Mana hozir ko'rdingiz, bu ham aslida davlatda mulki. Buni siz hozir rahbarlik qilib turgan odam qurilmagan ko'rinib, bu eski davrda qurilgan, adashmasam, davlatni mablag'iga. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Yo hozir buni mutaxassis. Demak, shuni siz obod qilmoqchisiz. Bu yerda qanaqa huquqiy muammo kelish mumkin? Shu yerda yashaydi bu odam, chetga olib chiqib ketaman, bozor quraman demayapti. Stadionni tiklayman deyapti. Tabiiy ravishda bir 30-40 kishi ishli bo'ladi endi o'zi-o'zidan. Javob bersam maylimi? Marhamat. Haqiqatda mana bugungi kungacha davlat mulkini xususiylashtirish jarayoni sal aytish mumkin qiyinroq yoki murakkabroq jarayon bo'lib kelardi. Mana prezidentimizga ming bor rahmat. Joriy yilda 16-iyunda 3067 sonli prezidentimizda qarorlari qabul qilindi. Bu qaror bilan nima o'zgarish bo'ldi? Endi respublika bo'yicha davlat mulkini xususiylashtirish bilan faqatgina bizni qo'mita shug'ullanib kelayotgan bo'lsa, endi joylardagi o'sha mahalliy hokimliklarni rolini oshirish ham o'sha hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishda birinchi asl holatni biladigan o'sha viloyat hokimlariga vakolat berish maqsadida mana bu qaror bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisiga, viloyatlar hamda Toshkent shahar hokimiga davlat mulkini xususiylashtirish bo'yicha vakolat berildi. Ya'ni qanaqa qilib nimalarni xususiylashtira oladi ular degan savol kelib chiqadi. O'sha bo'sh turgan, faoliyat yuritmayotgan obyektlarni hududiy tanlov komissiyalarida muhokamasida ko'rib chiqib, viloyat hokimining qarori bilan to'g'ridan-to'g'ri agarga o'xshagan tadbirkorga berish mumkin yoki tanlov asosida ommaviy savdolarga chiqarish mumkin. Endi butun mana qishloqdagilar kelibdi-ku endi, o'sha tanlov shu eski trenerlar deyapti, ular ham ishlash kerakda. Shunchaki berilgan odamni u umrini oxirigacha shu shunga yo'liqadi. Endi agar men iltimos qilardim, sizlar nufuzli shu masalaga ham oydinlik kirsak, ancha tomoshabinlarni oldida ham bir yuzimiz yorug' bo'ladi-da. Yo bu odamga aytish kerak, sen noto'g'ri harakat qilyapsan, qonunga zid. Yo qonuniy intilayotgan bo'lsa, bunga to'g'ri huquqiy yo'l ko'rsatishimiz kerak. Marhamat. Mana shu savol to'g'risida. Men mana shu insonni o'qituvchisiman. O'zim oliy ma'lumotli, 30 yil o'qituvchi bo'lib ishlaganman, hozir nafaqadaman. Mana shu stadionni qurilishi boshqasidan boshlab ishtirok etganmiz. Endi o'sha yerda maqsad nima? Maqsad inson salomatligini, bolalar salomatligini mustahkamlash. Birinchi o'rinda. Ikkinchisi, o'sha yerda hali chekadigan, bosha qiladigan bolalar chiqmaslik kerak. Trenerlarning vazifasi shu. Undan keyin mana shu haligi nimani shu o'sha yerda hal qilsa bo'lmaydi. Buni misolchi mana hozir respublika nimasiga olib chiqilyapti. 2 yil turgan bo'lsa, boshqagan bo'lsa, endi uni aytdi hududiy komissiyaga topshirsa, hududiy komissiya stadion ham yaroqsiz bo'ladimi? Yaroqsiz. Abu ajr ko'rdilaringiz, videoda ko'rsatdi, bosha qildi. Endi to'g'ri remont bo'libdir, boshqadir. Endi maqsad yaroqsiz qilib turib, o'zlari boshqa narsa foydalanmoqchidir. Bu ikkinchidan har insonning salomatligi yoshligimizdan kattalar ham shug'ullanadi, boshqalar ham shug'ullanadi. Mana bizlar ko'p chet ellarda bo'lganmiz.
ko'rdik. Mana shu narsalarni sportga ahamiyat birinchi prezidentimizning eng oldinga qo'ygan maqsadi. Men shuni nima qilamanki, xabar bo'lgan joyim borki, ba'zi bir hokimlar, mana shu rayon hokimlari shu sport to'g'risida tushuncha boshqacha. Tushuncha yo'q umuman, o'zi yosh bo'lish bilan. Mana hozir nimalarda ko'rsatyapti mana prezidentlar musobaqalarga qatnashyapti, boshqa qilyapti, o'qilyapti. Bular nima o'sha hokimlar? Biz takoygacha mana O'zbekistonni hamma narsani yaratib qo'ygan bo'lsa, prezidentimiz qarorlar chiqarsa, qarorlar bu gazetada yoki boshqa narsada qolib ketsa, aytib turgan nimalar o'zinikini ma'qul qilsa. Bu to'g'ri emas. Mana shuning uchun sizlar shu yordam berishlaringizni so'raymiz. Yana boshqa nimalarimiz ham bor mana. Rahmat. Mayli, mayli, men sizga javob beray. O'tiring. Endi azizlar, kecha Olmaliqda ham shu gap bo'ldi. Biz xalqqa munosabatni tamomila prezident o'zgarish dedilar. Endi internetda ham bu juda ko'p millionlab odamlarning qalbida bir larzaga keltirdi bu gap. Odamlarni erkin yashashga o'rgatishimiz kerak. Odamlar bilan hisoblashishga majbur qilishimiz kerak. Agar odamlarni eng yuqori pog'onaga qo'ymasak, biz xato qilaveramiz. Endi mana shunaqa odamlarni ham bizga fikrini ta'zim bilan eshitamiz. Xalq degani shuda. Qarang. Endi siz huquqiy jihatdan tushuntirib bering. Masala oydin. Masala oydin. Keyin yana bir nima? Men yana o'sha mamlakatimiz prezidentini nufuzli xalqaro sport musobaqalarida yuksak natijalarga erishgan O'zbekiston sportchilarini jamoat va sport ishlariga keng jalb etish hamda sportchilarni va ularni trenerlarni rag'batlantirish to'g'risidagi qarorda shunday deyiladi. 2 oy muddatda O'zbekistonning nomdor sportchilarini xususiy sport muassasalarini tashkil etishga ko'maklash, qarang. Biriktirilgan homiy tashkilotlari amaliy yordam berish turlari, bino va inshootlardan bepul foydalanish, mablag'lar hamda sport anjomlari bilan ta'minlash va hokazo bo'yicha takliflari va tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash mexanizmini belgilovchi tizimni yaratish bo'yicha chora ko'rsin. Aniq va ravshan belgilab qo'yilgan. Marhamat. Demak, G'ayrat aka Hasanovni murojaatlarini eshitdik. Nima? Sizning taklifingiz albatta nima? Barcha ezgu nimalarni ko'zlaydi, ya'ni yoshlarning salomatligini oshirish, professional sportni rivojlantirishga ko'maklashadi. Davlat mulk obyektini demak, tasarruf etish nuqtai nazaridan siz stadioningizni xususiylashtirishga davlat butunligicha hech qanaqa nima e'tiroz bildirmaydi, qarshilik bildirmaydi. Lekin amaldagi tartib sizga tushuntirib o'tmoqchiman. Shu paytgacha demak, Vazirlar Mahkamasini 2014 yil 6 oktyabrda 279 sonli qarori bor edi. O'sha qaror asosida demak, barcha hududlarda bo'sh turgan bino inshootlar aniqlanib, hukumatga o'sha obyektlarni xususiylashtirish yoki nol qiymatda berish yoki agar yaroqsiz holatga kelib qolgan bo'lsa, uni buzib bo'shaydigan yer maydonlarini tadbirkorlarga berish bo'yicha takliflar davriy ravishda kiritib boriladi va bu hukumat qarorlari bilan tasdiqlab kelinadi. Endi har bitta obyektni xususiylashtirish uchun albatta u obyektni balansa saqlovchisini rozilik munosabati bo'lishi kerak. Bizada juda ham ko'p bunaqa masalalar kelib chiqadi, ayniqsa ijtimoiy soha obyektlari bilan bog'liq vaziyat bo'lsa, maktablar, bog'chalar, stadionlar, buni xususiylashtirish paytida albatta obyektni balansa saqlovchisidan munosabat, rozilik munosabati olinadi. Nimaga deganda, agar shu obyekt masalan xususiy sektorga to'lig'icha xususiy sektor tasarrufiga o'tkaziladigan bo'lsa, keyinchalik xuddi shunaqa obyektlarga ehtiyoj tug'ilgan paytda, demak, mana masalan, davlat o'sha stadionni qurish mumkin bo'lgan pulni 10%ga ham sotmaydi-da. Ular sotadi masalan, keling, qo'pol qilayotganda 100 so'mga. A keyinchalik o'zi 5000 so'mga qaytadan yangi stadion qurish kerak bo'ladi. Shuning uchun albatta balans saqlovchini roziligi olinadi va bu jarayonda davlat organlarida alohida bir nima tizimli muammolar yoki tizimli qarshiliklar bo'lishi mumkin emas. Hozir siz murojaatingizni agar bizaga yozma yoki og'zaki murojaat qilishingiz farqi yo'q. Mana shu ko'rsatuvdan keyin o'rganib chiqiladi va sizga agar xususiylashtirish mumkin bo'lsa, xususiylashtirish mumkin bo'lgan shartlar, muddatlar, mumkin bo'lmasa rad etishi asosiy sabablari ko'rsatilgan holda batafsil tushuntirish beriladi. Obyekt yaroqsizligi masalasida, obyekt yaroqsiz bo'lishi mumkin, shu jumladan stadion yaroqsiz bo'lishi mumkin. Agar u haqiqatan davlat arxitektura va qurilish nazorati hududiy inspeksiyalari bor, o'sha organni xulosasiga yozsan, yaroqsiz deb topiladigan bo'lsa, u obyektni xususiylashtirishga yo'l qo'yilmaydi, chunki bu keyinchalik insonlarning salomatligi, ularni texnik xavfsizligi bilan bog'liq masala hisoblanadi. O'sha uchun obyektni kechirasiz.
bu endi qiziq narsa-da, obyektni ataylab yaroqsiz holga keltirib, keyin buzib tashab, bu kishi aytganday bozor qurish mumkinmi? Yo shuni stadion sifatida saqlab qolib, bu endi odam ta'mirlagandan keyin javob beradi-da. Albatta, bizda ta'mirlab stadion qilib qoldirgani ko'proq naft tegmaydi, chunki bozorlarimizcha yetarli-da endi. Uni ta'mirlash mumkinligi yoki uni rekonstruksiya qilish shartlari albatta vakolatli davlat organlari, jumladan arxitektura organlari bilan kelishilishi kerak. Ular xulosa berishi kerak. Men nima demoqchiman? Mana shu nima obyektni atayin yaroqsiz holatga keltirish masalasida bizani, demak, hamma davlat tashkilotlari davlat obyektlariga operativ boshqaruv huquqi asosida egalik qilish mumkin. Bu degani, ular obyektdan foydalanishi, egalik qilishi va samarali foydalanishini ta'minlash shart. Ya'ni qaysidir bitta tashkilotni balansda turadi bar bu o'sha obyekt, o'sha obyektni balansda saqlovchi tashkilotni obyektdan samarali foydalanmaganligi uchun O'zbekiston Respublikasining fuqarolik kodeksiga asosan javobgarlikka tortilishi kerak. Aslida o'sh uchun mana hozir masala ko'tarilyapti, ayniqsa shu jamoatchilik nazorati bo'yicha. Bizada mana demak davriy ravishda o'tkazilgan xatlovlar natijasida biz bo'sh obyektni aniqlab turib, qarorlarga kiritib, uni tadbirkorlik subyektlariga berib borish bilan muntazam shug'ullanamiz. Bu bo'yicha ortiqcha masala yo'q. Lekin qaysidir bitta balansda saqlovchi o'sha obyektni atayin yaroqsiz holatga keltirsa yoki biz xatlov jarayonida o'zi samarali foydalanish to'g'risida qanaqadir fikrini bildirsa agar, demak, keyinchalik o'sha demak obyekt yaroqsiz holatga kelib qolgani uchun aynan o'sha javobgar bo'ladi va bunda kerak bo'lsa jamoatchilik organlarining ham nazorati bo'lishi kerak. Endi yana bitta hozir xuddi shunaqa holatlarni oldini olish uchun qonunchilikka o'zgartirish kiritilyapti. Bundan keyin agar davlat mulki obyekti samarali foydalanmayotgan bo'lsa, demak, bo'shab qolgandan keyin qisqa muddat ichida o'sha obyektni balansda saqlovchi tashkilot hududiy raqobat boshqarmalariga albatta murojaat qilish kerak. Mazmuni shu obyekt meni faoliyat yo'nalishimda, demak, foydalanishga zarurat yo'q. Bu obyektdan samarali foydalanish bo'yicha chora ko'rishni so'rayman. O'shandan keyin biz obyektni yoki xususiylashtirish bo'yicha yoki tadbirkorlarga nol qiymatda berish bo'yicha yoki xuddi siz aytgandek sport muassasalarini tashkil etish uchun kerak bo'lsa bepul berishga tayyormiz. Siz o'zingiz fuqaro sifatida, hozir mutaxassis sifatida to'g'ri gapirdingiz. Hozir bu obyekt yana 2 yil tursa, shundoq ham o'zi yaroqsiz holga keladi. Undan albatta endi stadiondan ko'ra bozor tumanga ko'proq foyda keltirishi mumkin. Men iqtisodchi emasman. Siz fuqaro sifatida hozir nima qilgan bo'lardingiz? O'zingiz shu mamlakatda bir vakil sifatida yechimini qanday yechgan bo'lardingiz? Albatta, agar men shaxsiy pozitsiyam qiziqtiradigan bo'lsa, o'sha fuqarolarning talab istaklarini inobatga olgan holda haqiqatan o'sha yerda stadionga qo'shimcha zarurat borligini, yo'qligini yoki masalan, bitta stadionda hududda 3 ta stadion bo'lishi mumkin-da, bu 4-chi stadion bo'lishi mumkin. Bolajonlar qanaqa o'ynab yuribdi o'sha? Demak, stadionga ehtiyoj bor. Haqiqatda o'sha yerda stadion bo'lmasa, ehtiyoj bo'ladigan bo'lsa, albatta o'sha xalqni nima xalqni taklifini, talabini qo'llab-quvvatlashni maqsadim yo'q deb. Marhamat. Shu masalani ham oxirigacha yechib olaylik. Tuman markazida aka. Mana siz aytyapsiz, jinoiy javobgarlikka tortilishi ham mumkin deyapsiz. Atayin agar shu holiga olib kelsa. 2 yildan beri bu 2 yil oldin bolalar futbol maktabi bo'lingan. Sport maktablari biriktirilganda u stadiondan bilmadim qaysi yo'llar bilan bolalar futbol maktabini boshqa stadionga ko'chirib, u stadionda bor reshotkalar bo'lgan, stadionda bo'ladi-yu reshotka, projektorlar, hamma narsa hokimiyat hozir o'ziga olib ketgan. Hozir bir nimasi bo'lsa, hokimiyatda bir tadbirlar, yangi yil bo'lsa o'ziga qo'yib oladi. Misol projektorlar yo'q, 30 metrlik balandlikda projektorlar bo'lgan. Bu bizi yaypan xalqini bir unaqamiz bo'lgan, bir quvonchimiz bo'lganda bu. Xo'p, rahmat. Endi hozir yana boshqa dolzarb masalalar ham bor. Mana biz sizni shu yaypanliklar murojaat qildi. Faqat so'z bilan qolib ketaveradimi ko'rsatuvingizda ko'tarilgan narsalar? Yo, birinchidan xalq munosabat bildiryapti, ijtimoiy tarmoqlarda bu yoqda juda ko'p qo'llab-quvvatlashdi. Pul o'zimniki deyapti. Davlatdan kredit olmayman, sportchiman. Vatanimni rivojlantiraman. Shularga bir qanday bir siz yechimini nimada deb bilasiz, mutaxassis sifatida o'zingiz? Albatta buni yechimini qilib berishimiz kerak. Sababi tadbirkorimiz juda dolzarb masalalarni ko'tarilyapti. Tasvirda ham ko'ryapmizki, yoshlarimizda o'sha yerda ehtiyoj bor. Bu masala hokimiyat balans saqlovchi bo'ladigan uni masalasida yechiladigan va hozir mana mutaxassisimiz to'g'ri gapni gapirdi.
o'sha vakolat berilgan, vakolat doirasida ko'rib chiqib turib, xalqning ehtiyojidan kelib chiqib turib, tadbirkorni avvalo biznes rejalarini ko'rib chiqib, ertaga moliyalashtirish masalalarida, demak, qiynalib qolmasligini e'tiborga olib turib, buni o'zini sohasida, ya'ni stadion sohasida tadbirkorga berib turib, qaytadan ta'mirlab, chiroyli zamonaviy stadion qilishga to'liq asosimiz bo'ladi. Bunga yordam berishga bizni